Farg'ona yog' moy aksiyadorlik jamiyatining davlat ulushi nega sotuvga qo'yilmoqda? Shaharlar markazidan tadbirkorlik qilish uchun joy kerak bo'lsa, qayerga murojaat qilish lozim? Sotib olish tartiblari qanday? O'zbekiston Respublikasi Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Farg'ona viloyat boshqarmasida tashkil etilgan press-tur davomida ana shu savollarga oydinlik kiritildi. Farg'ona shahridagi Shodiyona mahalla fuqarolar yig'ini prezidentimiz Farg'ona viloyatiga tashrifi davomida bu manzilda bo'lgan edi. Ushbu hududda joylashgan qurilishi tugallanmagan bo'sh binoni Artapet Alliance mas'uliyati cheklangan jamiyati Ye ijro auksion orqali sotib olib, bugun bu yerda klinika tashkil etishni maqsad qilgan. 2 milliard so'm miqdoridagi investitsiya kiritish majburiyatini bugun u 1 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollari miqdoridagi investitsiya kiritish orqali ortig'i bilan bajargan. Qurilish ta'mirlash ishlari davom etmoqda. Kelajakda esa 65 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Mulkda biz 2019-yil dekabr oyida aksionda qatnashib 494 millionga sotib olganmiz. Bu yerga zamonaviy uskunalarni 370 ming dollarga olib keldik. Hozir montaj ishlari tugayapti. 30 yildan beri bo'sh turgan obyekt bugungi kunda haqiqiy egasini topdi deb o'ylayman. Ommaviy axborot vositalarining navbatdagi manzili esa Farg'ona yog'moy aksiyadorlik jamiyati bo'ldi. Bugun ushbu korxona qariyb 60% quvvat bilan ishlamoqda. 600 nafar ishchi xodimlarga ega. Korxonaning ustav kapitalidagi 84.45% davlat ulushi yeijro auksion orqali savdolarga chiqarilgan. Nega? Mutaxassis izoh beradi. Iqtisodiyotda xususiy sektor ulushini oshirish ustuvor vazifa bo'lib, prezidentimizning farmonlari qabul qilingan. Farmonga muvofiq respublika bo'yicha yog'moy jamiyatlari xususiylashtirilishi belgilangan. Jumladan Farg'ona yog'moy jamiyatining 84.45% davlat aksiya paketi sotilishi belgilangan. Xususiylashtirishdan asosiy ko'zlangan maqsad iqtisodiyotda xususiy sektor ulushini oshirish, raqobat muhitini yaxshilash va yangi ish o'rinlarini yaratish hisoblanadi. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu bino esa Farg'ona shahri markazida joylashgan. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi viloyat hududiy boshqarmasi tomonidan amalga oshirilayotgan xatlov natijalarida aniqlangan va bugungi kunda yeijro auksion orqali savdolarga chiqarilishi rejalashtirilgan. Tadbirkorligini yo'lga qo'yish uchun bo'sh binoga ehtiyoji bo'lgan tadbirkorlar bugun bevosita ushbu platforma orqali bu kabi bo'sh binolar haqida to'liq ma'lumotlarga ega bo'lishi, sotib yoki ijaraga olishi mumkin. Gulnora Yunusova, Farhodjon Nishonov, Farg'ona, Yoshlar.